Biroq dardini olib chiqmaysan, yo ma'lumotlar. Do'stlar, bu narsani olib chiqadigan insonlarimiz bor, blogerlar bor, bizning ichlarimizda ham bor. Sizlar bilasizlar, buni tanisizlar, kirasizlar kanallariga. Har kim o'zini ishini qilsa agar, o'shanga o'sha imini o'sha etapga, masalan, uyg'u berib, o'sha etapda o'tsa agar, yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Agar birovning ishi masalan da yordam berish kerak. Men o'zim yordam beraman, lekin sizlarga ko'rsatmayman bu narsani. Hammaga men shunday qildim, men shunday qildim deb hamma vaqtdan har doim ham ko'rsatmayman. Ko'rsatishga erinaman bu narsani. Lekin video roliklarini ko'ramiz. Azizim, O'zbekiston uchun qandaydir foydali video qilganmisiz? O'zbekiston uchun foydali video bu mana shu ham O'zbekistonda masalan stroyka qilayotgan, ya'ni uy qurilish qilayotganlar ma'lumotga ega bo'lyapti. Mashina olaman deganlar biladi, qancha narxi, qanday. Birovga zararim ham tegani yo'q-da, masalan, birovni zararim ham tegani yo'q. Kanallaringizda do'stlar, давайте bu videoni распространяться qilaylik, hamma ko'rsin, hamma vaqt YouTube ko'ringlar. Xayr. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Hozir Lazzaka bilan. Assalomu alaykum. Intervyu olamiz. Qozon kengincha savol tuzib kelganmiz. Shu savollarga qo'ldan kelguncha javob berasiz. Qarachi, bu intervyu birinchi marta bo'ladi. Jasur uchun ham, men uchun ham, ya'ni hozirgi vaqtgacha hech kim intervyu so'ramagan, ham intervyu bermagan men ham. Endi o'zim ishim bilan bo'lgani uchun balkim kimgadir qiziqmasdir, balkim qiziqdir. Qiziqqanlar bo'lsa albatta ko'ray. O'ylaymanki, har bir inson like bosib tarqatib bu videoni juda ko'p kommentariy yozishlaring kerak, sababi bu video tezroq, ko'proq tarqalishi kerak. İltimos videonu oxirigacha ko'rib, bu narsani tushunib, yapti, qiziqmaganlar bo'lsa, kommentariyada har xil fikrlarni yozmasdan chiqib ketsalar ham bo'ladi. Bo'ladi. Biz yosh bloger, bu kishi endi 100 mingdan ortiq podpischilari bor. 200 ga yaqin. Endi o'zingizni tanishtirsangiz, akajon. İsmim Laziz, 1995 yılı tug'ilganman, 21 sentyabrda Samarqandda, hozirgi vaqtda Samarqandda istiqomat qilamiz. Kundalik, bir kunda kundalik ish tartibingizni ayta olasizmi? Hozirgi vaqtda ish tartibi qanday bo'ladi desangiz agar, endi ba'zilar aytishi mumkin, yo'q, men imminna po grafiku ishlayman deyishi mumkin, lekin bizada unaqa bo'lmaydi. Realni gap bu. Çünkü her kıl işler buladı, her kıl vaziyetler buladı. YouTube'da barbar boşuda maşına grafik bulan kraman degenler buluşu mümkün. Lekin keyinçelik bu işine udal olmaydı. Çünkü insanlar bulan blokot kılış, mesela şu YouTube'da video tayyorlaş, vakt gitardı. Bunun için bana hazır saat mesela 7 bugünlük karamazdan biz halim sizinle interview ol yapınız. Mesela halı geçe uyge borganım yok. Bir yağda uyum shu atrofda bo'lgani uchun ham balkim masalan shu vaqt bo'ladi boraman, vaqt bo'ladi kelaman, ofisda bo'laman, kompyuterni oldida bo'laman, ishlayman shunaqa. Aniq grafik hozircha yo'q. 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 Bu xonli ishlashga tayyorman deb hisoblagansiz deganingiz, degan desangiz agar to'g'ri bo'ladi. Shunday desak ham bu vaqt deyarli kollejni bitirgandan keyin bo'lgandi. O'zim ishim bo'lgandi o'sha vaqtda. Fotograflik qilganman. İyi o'sha vaqtda realni o'zim ishlaganman, o'zim uchun, ya'ni o'zim ishlab topa oladigan darajada his qilganman. O'zim pul topadigan darajada his qilganman-da o'sha vaqtda bo'lgan. Kollejni tugatganim 2013-yil edi. O'zingizni vlogingizni Lazbek Uz kanalingizda qachon boshlagansiz? Lazbek Uz kanali ya'ni YouTube'da kirib kelishimni so'ramoqchi edim. YouTube'ga qanday kirib kelgansiz? Nima turtki bo'lgansiz? Ya biror kishi turtki bo'lganmi yoki o'zidan qiziqish bo'lganmi? YouTube men boshidan YouTube'ga qiziqqanman, ishlaganman, har xil sohalarda YouTube'da, YouTube'ni o'zida, internetda ishlaganman. Endi ko'pchilik ishlagan, qanday ishlagan deb qiziqsa kerak, bu uju addelli savol bo'ladi. Bu uchun qiyin vaqt talab qiladi, tushuntirib berish, lekin YouTube'da men ishlaganman. 2000 o'sha kollejda o'qib yurgan vaqtlarimda ham, o'sha 2012-yilda ham ishlaganman, 13'da ham. Hozirgi vaqtda mana shu Lazbek Uz kanalini yaralish tarixi keladigan bo'lsak, aslanda 2017-yilning oxiri 2018-yilning boshiga to'g'ri keladi bu narsa.
2017 yılının oxirida ben o'ylaganman, uju ben polni uju YouTube'ga kirib ko'rardim, kim qanaqa ishlayapti, nima qilyapti, qanday blog bo'lyapti, qanday hayotini ko'rsatyapti. Bu men uchun qiziq edi, lekin kameraning oldida gapirish qiyin bo'lgani uchun 2017 oxiri 18 boshida boshlaganman. Bu narsaga realni kanallar turtki bo'lgan, men rossiyski blogerlardan Dima Gardeyni kanallardan, o'sha Avtoobzorlarni kanallardan juda ham ko'p ko'rganman. Menga qiziq bo'lgan mashina to'g'risida ma'lumotlarni ommaga yetkazish, lekin bizda o'sha vaqtda hozirgi vaqtda ham juda ham kam o'sha obzor qilish, ko'rsatish uchun sharoitlar kam, yetarli emas, lekin biz harakat qilyapmiz, mana shu mashina bozorida bo'lsa ham yoki boshqa joyda bo'lsa ham avtomobillarni olib chiqishga, ko'rsatishga, ma'lumot berishga odamlar uchun. Men bir narsani bilganman, o'sha vaqtda ham YouTube odamlar uchun vaqtini o'tkazish uchun emas, YouTube odamlar uchun kitob bo'lish kerak. Ya'ni siz undan biron-bir o'zingizga foydali bo'lgan ma'lumotni ola olishingiz kerak. O'shanda YouTube sizga yaxshi xizmat qiladi, ya'ni yaxshi narsalarni bera oladi. YouTube'dan har kim har nimalarni ko'radi, lekin asosiy YouTube'dan kirganingizdan biron-bir ma'lumotni o'zingizga olsangiz, o'zingiz uchun biron-bir ish qilayotgan bo'lsangiz ham, qo'lingizda o'sha hunaringiz bo'lsa ham, o'sha biron nimani o'rganish bo'lsa, albatta bu juda ham yaxshi bo'lardi. Sizning YouTube'da biron kishini ustoz deb bilasizmi yoki biron kishini ko'rib, ha, mana bunday naqdimir ustoz deb bilasizmi? YouTube o'zbek YouTube kanal YouTube'da. Yo'q, o'zbek YouTube'da bu men uchun deyarli hech kim ustoz emas. Ustoz bu Google bo'lgan, o'sha kompyuter bo'lgan, internet bo'lgan, o'rganish bo'lgan va odamdagi o'zini harakati. O'zimga o'zim ustoz deb bilaman va o'zimdagi o'sha Google'dagi ma'lumotlar, rossiyskiy blogerlar hammasini men birlashib o'rganganman, o'zim o'rganganman. Buni hech kim menga o'rgatmagan va hech kim tavsiya qilmagan menga. Video roliklar. Sizning kanalingizda faqat foydali video roliklarni ko'ramiz. Azizim, O'zbekiston uchun qandaydir foydali video qilganmisiz? O'zbekiston uchun foydali video bu mana shu bizani qilayotgan ishlarimiz. Masalan, o'zbek xalqi uchun foydali bo'lyapti deb o'ylayman. O'zimning fikrim bu. Yana tanqid qilib yotmanglar, bu o'zini maqtayapti deb. Yo'q, men qilayotgan ishlar, o'zim qilayotgan ishlar o'zimizni xalq uchun, xalq uchun degani bu O'zbekiston uchun degani-da, tushunasizmi? Men biror narsani ma'lumotini ko'rsatyapman. Mana shu narsa mana shunday yaxshi, yomon, mana bu narsa qimmat, mana bu narsa arzon deb ko'rsatyapman. Odamlar ma'lumotga ega bo'lyapti-da. Boshqa joyda turib bo'lsa ham, O'zbekistonda masalan, suraka qilayotgan, ya'ni uy qurilish qilayotganlar ma'lumotga ega bo'lyapti. Mashina olaman deganlar biladi, qancha narxi, qanday. Birovga zararim ham tegani yo'q-da, masalan, birovni zararim ham tegani yo'q. Mana shu YouTube'da ishlayotgan bo'lsam, birovga masalan foydam tegishga tegyapti, endi qaysidir miqdorda, lekin zararim tegani yo'q. Mana shu narsani men O'zbekiston uchun foydali deb bilaman. Ba'zilar aytishi mumkin, yo'q, sen masalan, xalqqa biron dardini olib chiqmaysan, yo ma'lumotlar. Do'stlar, bu narsani olib chiqadigan insonlarimiz bor, blogerlar bor, bizning ichlarimizda ham bor. Sizlar bilasizlar, buni tanisizlar, kirasizlar kanallariga. Har kim o'zini ishini qilsa, agar o'shanga o'sha imini o'sha etapga masalan uyg'u berib, o'sha etapda o'tsa, agar yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Agar birovning ishi masalan da yordam berish kerak. Men o'zim yordam beraman, lekin sizlarga ko'rsatmayman bu narsani. Hammaga men shunday qildim, men shunday qildim deb hamma vaqtdan har doim ham ko'rsatishga ko'rsatmayman. Ko'rsatishga erinaman bu narsani. Lekin qilgan ishlarim ko'p. Keyingi savol shaxsiy bo'ladi, javob bermasiz ham bo'ladi. Farzandingiz nechta va farzandingiz kelajakda men bloger bo'laman desa, siz rozi bo'lgan bo'lar edingiz? Farzandlarim ikkita, bitta qizim, bitta o'g'lim bor hozirgi vaqtda. Albatta, har kim o'zi xohlagan narsada erishishga harakat qiladi. Bu odamni bir napravleniyaga masalan ko'rsatish boshqa, odam o'zini xohlagan ishda ishlashi boshqa-da. Ba'zilar aytadi, masalan, mana shunday boshidan kichkinaligidan tarbiya qilish kerak, mana shu biron ishni egallash uchun. Yo'q. O'qish kerak avvalambor, keyinchalik bu narsani o'zi biladi. Bu hali kichkina, hali o'g'lim 2 yosh, 3 yosh bo'ladi. Hali kichkina o'g'lim.
U narsani har kim o'zi qaror qilib, o'zi ishini qiladigan narsada. Men doimo masalan podrishka qilaman uni fikrini. Uni fikrini podrishka qilaman, qo'llab-quvvatlayman, u o'zi biladi bu narsani. Siz qachon keksalarga yordam bergansiz? Keksalarga? Doimo. Например, moshimdan yurasiz, например, moshingiz bo'ladi, to'g'rimi? Qanaqa moshingiz bor? Matiz. Matiz. Şu maşımla yürüyen payette buron keksi odam ötse kaçan martta şuna kadar vokaya bölgen misin? Kaçan? Yoldan ötküzüp koyuş şimdi vokaya bölgen mi? Bu vokaya mende köp buladı. Doğrusu köp buladı çünkü ben bazı vakit kategorilerini katmayım ben, işim bilen katmayım ben. İyi, ben kuru yapmam keksi yoruş. Yoş bulalı odam, ay oluyor ki biron kişi qo'l ko'tar yapti. U yoqda mashinalar kam. Olib kelib, o'sha shaharga olib kelib qo'yaman. Yo'lim bo'lgani uchun olib kelib qo'yaman shaharga. I men buni maqtanish uchun aytmayman. Buni biron kishi qilsa o'zi uchun qiladi. Boshqa uchun qilmaydi. Avvalambor savob uchun qiladi, Alloh uchun qiladi. Yaxshilik qilgan ishini aytish kerak emas dedilar, lekin men bu narsani aytishimdan sabab ba'zilar bor shunaqa qiladi. 5000 so'm uchun talashib o'tiradigan odamlar bor-da, insonlar bor-da. Shunaqa inson, u insonda balki u pul bo'lishi mumkin, balki bo'lmasligi mumkin. Siz yo'lingiz bo'lsa, harakat qiling olib ketishga. Mana shunday mashinada bo'lasizmi, piyoda bo'lasizmi, birovga yordam bersangiz agar bu savob bo'ladi, birinchi navbatda. Buni hech kim ko'rmasa ham Alloh ko'rib turibdi. Shuning uchun albatta men o'zim uchun bu narsani qilaman. Men ko'p qilaman, bu narsani aytib o'chirishim kerak emas. Laziz, siz o'zingizni 10 yil, 15 yil dan keyin qayerga ko'rasiz va shu YouTube kanalda 10 yil, 15 yildan keyin nimalar qilmoqchisiz? Yangi yillikmi yoki qandaydir shunaqa planlar bormi? Xudo xohlasa rejalar ko'p, har bir insonda reja bo'ladi, har bir insonda o'zi o'ylashi bo'yicha reja bo'ladi. A bu qanday bo'lishi esa avvalambor Allohga bog'liq, harakat qilishga bog'liq. Albatta inson harakat qilsa, albatta natijaga erishadi. Harakat qilmasangiz esa natijaga erisha olmaysiz. Aytganlardek olma pishi og'zimga tush deganlari bu narsa bo'lmaydigan narsa. Bor, planlar bor, rejalar bor. 10 yil 15 yildan keyin men o'zimni imina O'zbekistonda, imina Samarqandda ko'ryapman. Men chunki niyatim bor, men shu O'zbekistonni boshqa davlatlardan kam bo'lmasligi uchun qandaydir bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham hissamni qo'shishga. Harakat qilmayman boshqa davlatga borishga. Davlatga borsam ham o'qish uchun, o'rganish uchun, ilm olish uchun, dam olish uchun borishim mumkin, lekin imina men o'zimni ishlaydigan joyimni, o'zimni yashaydigan joyimni men shu O'zbekistonda his qilaman. Shu O'zbekistonda yashayman. Keyingi savol, siz ichasizmi yoki chekasizmi? Yo'q, ichmayman, chekmayman, unaqa zararli. Siz nima uchun foydali video, mashina bozor va boshqa videoroliklar qilasiz? Foydali. Foydali siz videorolikni sizga kanalingizga ko'rmaganman. Nima uchun foydasiz roliklar, qandaydir hazil kulgi roliklarni sizning kanalingizga kirmaydi? Yo'q, chunki bu narsa, bilasizmi, bu vaqt keladi, balki qilgandirman, balki siz ko'rmagandingiz, lekin men asosiy aytib bo'ya aytib o'tgandek, biron kishi YouTube'ga kirganda o'zi uchun qandaydir ma'lumotga ega bo'lishi uchun kirsin deb harakat qilaman. Agar odamlar, o'zi odamlar ham shunaqa bo'lgan, o'zi YouTube'ga kiradi, masalan, kiryapti. Hazilni kam ko'radi. Kam ko'radi. Rostan ham o'ziga foydali, foydasi tegadigan narsalarni ko'rsa, videolar, kinolarni foydasi tegsin o'ziga, shu narsalarni ko'rsa, harakat qilsa, men undan xursand bo'laman, u odam ham bundan foyda topadi. Shuning uchun albatta foydali videoroliklarni ko'paytirishga harakat qilaman. Bu sal hazil savol bo'ladi hozir. Endi bilmadim. Javob berasizmi, javob bermaysizmi? Siz nima uchun qizlar bilan vlog qilmaysiz? Ba'zilar qizlarni o'tirib olib, mana bu yerga qandaydir vloglar qiladi-yu. Shunaqa vloglar sizga yo'q emanimcha. Xo'p, bu savol javobi oddiy, chunki bizani mentalitetga to'g'ri kelmaydigan narsa u. Birinchi eng mashhur oddiy savolga oddiy javob bo'ladi, mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Ikkinchidan, bu narsani odamlar
ko'rsa ham bor-ku, bu narsa gunoh ish bo'ladi. Chunki bu bo'ladi, prosmotr bo'ladi, u narsa video zo'r bo'ladi, lekin siz o'zingiz birinchi navbatda gunoh qilgan bo'lsangiz, keyin ikkinchi navbatda boshqalarni shu gunoh ichi o'sha kommentariyada so'kinishlar bo'ladi, har xil gaplar bo'ladi. O'sha narsaga siz odamlarni qaratgan bo'lasiz. Rahmat. Keyingi savol. Qaysi davlatlarga borgansiz va qaysi davlatlarga borishni xohlaysiz? Ko'rish uchun, aylanish uchun, ishlash uchun emas. Ko'rish, например. Adashmasam, deyarli barcha inson hamma davlatlarga borishni xohlaydi. Endi bu narsa inson yaralgandan beri mana shunday ko'rish, qiziqish borda, har bir insonda borda qiziqib ko'radi, aylanishga borgisi keladi. Men o'zim faqat Rossiyaga borganman. 2011-yilda o'sha maktab tugatgan vaqtimda, kollejda o'qib yurgan vaqtimda borib kelganman. 2011-yilda borganman, 12-yilda borganman bir marta. Xo'p, hozir lekin O'zbekistondaman, undan keyin borganim yo'q. Qaysi davlatlarga borgim keladi? Hozircha davlatlar hammasini ko'ryapmiz, notinch. Deyarli karantinda. Mana men degan davlatlar ham hozir notinch ahvollarda. Hozir keyinchalik xudo xohlasa balkim Yevropa davlatlariga aylanishga borishim mumkin. Germaniyaga, Shvetsiyaga bu albatta xudo xohlasa niyat qilib qo'yganman. Davlatlar bor. Albatta Yevropa davlatlari avvalambor, keyin Amerika davlatlari albatta aylanishga borish niyatimiz bor. Rahmat. Savol sal qiziqarli bo'ladi. Hammasi qiziqarli o'zi. Qiziqarli. Yosh blogerlar sizga chiqsa, siz bepul reklama qila olasizmi? Birinchi, o'zi bu eng ko'p so'raladigan anov bo'ladi, reklama qilasizmi, bepul reklama qilasizmi? Bepul reklama qilaman, lekin inson bitta narsani tushunishi kerak. Reklama bu eng muhim emas. Eng muhimi siz qilayotgan video. Boya aytib o'tganimdek, agar u narsa foydali bo'lsa, odamlar reklamasiz ham kiradi u videoga. Reklamasiz ham kiradi, ko'radi. Reklama ikkinchi darajali narsa bo'ladi, videodan keyin ikkinchi darajali narsa reklama, to'g'ri reklama qilish kerak. Shunaqa vaziyat bo'ladi, menga chiqishadi, aka mana shunaqa shunaqa reklama qilib berasiz deydi. Men kiraman, saytiga ko'raman, unda hech nima yo'q. Bu video qo'ymagan yoki bir-ikkita video qo'ygan, u videolar masalan internetda olingan, boshqa kanallarda olingan, shunaqa narsalarni reklama qilib berasiz dedi. Yo'q deganingiz bilan u odam xafa bo'ladi. Men tipa o'zing katta olyapsan, u narsa katta olishga kirmaydi birinchi navbatda. U narsa har bir inson o'zi uchun harakat qilishi kerak, o'zi uchun. Birovga siz birovning podarishiga sizga kutmang. O'zingiz harakat qilsangiz bo'ladi albatta. Agar realni kontentingiz yaxshi bo'lsa, kontentingiz realni men kirganimda yaxshi narsa ma'lumot olsam agar reklama qilaman buni. Bepul reklama qilib beraman. Faqatgina o'sha sharti bor. Masalan, foydali narsa bo'lishi kerak. Reklama i o'zining narsa, o'zining videosi bo'lishi kerak. Keyin agar qilmasangiz, nech pulga pulni aytmayman-ku, ha. Endi ayting, pulni aytding, men Men pulga reklama qilmayman. Pulga reklama. Nima reklama qilmayman? Shu vaqtgacha masalan kanallarni pulga reklama qilgan emasman. Qilmaysiz. Qilmaganman. Kanallarni reklama qilmaganman pulga. Shu yerda o'zi savol aytmasdan javobini berdingiz. 200 ta obunachingiz bo'lgan paytda siz kitob yoki qandaydir qo'shiq yozish niyatingiz bormi? Qo'shiq aytish niyat bor. Xudo xohlasa 200 mingta bo'lsa, bo'lmasa, xudo xohlasa niyat bor. Shu harakat ham qilyapmiz, bir ikkita anovlar o'qiganmiz, she'rlar bo'lsa, agar qandaydir she'rlar odamlarning taklifi bo'lsa, biz chiqaramiz. Hayotiy, realni hayotiy qo'shiq aytish niyat bor. Nasib bo'lsa, bu bo'ladi albatta. Siz armiyaga borganmisiz? Yo'q. Xizmat qilmaganman hozirgacha. Sport bilan siz doimiy shug'ullanib kelasizmi yo har zamondami? Yo'q, har zamonda shug'ullanamiz. Sport
ki, mesela turnik ki ortalamız, acımanı kılamız. Lekin konkret değil mi aşağıda zalga ya ki buram bir trenovkalarına bormaydı. Kambagal buluş yaman mı? Yok ki kambagal bilen boyunun ortasındaki fark. Sağ ol. Özünüzü fikrinizi verdim. Ya, benim fikrim... Mani fikrim baxtli bo'lish yaxshi. Kambag'almi, o'rta aholimi yo boymi farqi yo'q bu narsani. O'zini mana shu kerakli joyda o'zini o'sha joyda his qilsa bo'ldi. Qolgani muhim emas. Muhim emas. Endi tugadi misol? Yo'q, yana bor. Bizga berishingiz savol, 3 ta savol berishingiz mumkin. Sağolunuz lütfen. Sizge. Neyse. Birinci sağolun, siz kimsiz? Ben yoş bloggerim. Yoş bloggersiz. İkinci sağolun, kızık. Kızık. Oğul bu da, kastımı kaydamlıyız. Kastım ozı uyudu mu galiba? Uyudu. Rakat ya? Yok, özümdeki. Fakat şu kastım burulandı. Kastım burulandı. Emin ediyor için ha? Ya savol yok sizge, gap yok. Harakat buluş gerek ki hayat. Sizge en kıyın savol ve en osun savol. Ozu bergenlerim orası da. Yok ama sizde kalın. Yok ama siz osun savollar ya. Kıyın savol. Yok. Bergenim yok. Ama siz ortaça yakışı savollar. Sizge eğer maşu videodan keyin qandaydir savollar bo'lsa, yana murojaat qilsak bo'ladimi? Oydan keyinmi bilmadim. Qanchadan keyin biron murojaat qilsak bo'ladimi? Farqi yo'q, men davlatda ishlamayman-ku. Men siz bizga o'xshagan oddiy odamman. Bemalol qachon xohlasangiz bemalol kelib savollashsiz. Mana bugun ham keldingiz, mana bemalol kelib o'tirib gaplashamiz. Men biron organda ishlamasam kattaroq lavozimda ishlamasam, oddiy blogger bo'lsam-ki, bemalol savollasangiz bo'ladi albatta. Kimni qanaqa savollari bo'lsa, kommentariyada ham javob berishim mumkin. Rahmat. Eng hayotiy, hayotingizga, mana shu vlogingizga esga qoladigan vlog. Yaxshi vlog. Eng yomon vlog. Esga qolgan videomi? Eng yaxshi prosmotr deydimi yoki eng siz ko'nglingizga jizzi qilgan videomi? En yaxshi video rolik YouTube'dagi. Ne, özünüzdeki de. Özüm mü, hayatımdaki. Lazbek Uz kanalından. Kanalda. En yaxshi video. Artıyım. Artıyım. O ne reklam? Ya, reklamın rolikten taşıqadı. Şimdi en yaxshi video, albatta bolalarının xursandchiligini ko'rgan videomiz edi. Bu birinchi marta mehribonlik uyiga borib xayriyaga qo'shilganim edi, chunki o'sha vaqtda endi bundan oldin takliflar bo'lmagandi, o'sha vaqtda taklif bo'ldi. Birgalashib qildik bu narsani kanallar bilan, bolalar uyiga borib o'sha bolalarni xursand qilgan kunimiz o'sha videosi bor. O'sha video men uchun qandaydir Rostan ham bir yaxshi ish qilgandek bo'ldim, yaxshi video qilgandek bo'ldim. Endi yosh bloggerlarga qaysi nima deydi? Boshiga qaysi programma bilan montaj qilgansiz? Hozir qaysi programma bilan montaj? Boshida KineMaster degan programma bor edi telefonda, hozir ham bor. Qaysi popularniy programma hamma foydalanadi deyarli. U programmada montaj qilganman telefon orqali video syomka qilib, o'sha syomka qilgan telefondan o'shanda montaj qilganman. U narsani hozir ham ishlatsa bo'ladi deyarli. Hozir ham vazmojnost bor o'sha narsani ishlatish. Endi normal telefonlar bo'lsa S seriya Samsung yoki endi Xiaomi telefonlarimi har xil telefonlar bor-ku hozir. Hozirgi vaqtda Filmora, kompyuterdagi Filmora programmasi orqali video redaktordan ishlataman. Lekin o'sha KineMaster ham hozirgi masalan eng zo'r predlajeniy desa bo'ladi. Siz ham o'shani qilasizmi? Yo'q, men boshqalarni qilaman. Telefonda o'zi ko'rsataman. Bizning kanalimiz Seren Svetoshin Dom kanalini bilasiz.
ko'rganman, ha, xabar. Shu tabriklar haqida qanday fikringiz bormi? Yomon fikringiz va yaxshi fikringiz bormi? Yaxshi fikrim bor, albatta yomon fikrim yo'q, chunki men boya aytib o'tgandek kanallarga ko'rayapman, foydali kanal, o'zlar harakat qilyapsizlar. Birinchisi o'zlar harakat qilyapsizlar. İkincisi odamlarga foydalar tegyapti. Ya'ni foydali videorolik. Odam kirgan odam, masalan, biron ana foydali narsa oladi o'ziga. Oladigan video bo'lyapti. Odamlarni, masalan, tabrigini ko'ryapti. Bir-birini yo'qlash, masalan, bu narsa avloddan avlodga o'tib kelayotgan narsa o'zbekchiligimizda bir-birini yo'qlash, yo'qlab turish. Hozir shunaqa zamon bo'lib qoldi, odamlar ko'pchilik ish tufayli, zamon oylik tufayli, masalan, pul tufayli boshqacha adolatda yuribdi. O'shalar ham mana uydagilarni eslab turishibdi, hatto o'sha uydagilarni eslab, xotiralab turishgani uchun albatta bu narsa foydasi tegyapti odamlarga. Bu narsa yaxshi. Kanal yaxshi. Foydali. Sizga omad tilaymiz. Xudo xolasa, mana shu knopka o'zingizga kelsin, nasib bo'lsa sizning kanalingizga, sizning obunachilaringizga ham hammasiga rahmat deb qolamiz. Rahmat sizga ham aytishim. Sog' bo'lasizlar. Raz raz. Raz raz tugadi. Hammaga rahmat. Like bo'singlar. Like bo'singlar. Xatni xat Kanallarinde dostlar, давайте bu videonu распространяться qilaylik, hamma ko'rsin, hamma vaqt YouTube ko'ringlar. Xayr.